Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan hurmatli obunachilarimiz, xudo xolasa, juda ko'pchilik so'raydigan savollardan biri universal drabil kanalimizda. Tayyor ishlatadigan temir turbalar qalamman deb so'rashadi juda ko'pchilik. Mana 0708 tanga turba bo'ladi hammasi, xudo xolasa, drabilkalarimiz. Hammasi ishlatadiganlarimiz bir xil material bo'ladi. Xudo xolasa, hammasiga xudo xolasa mana 18 sifatli bo'ladi. Bularimiz pushkaliklarimiz, bularimiz hamparliklarimiz. Xudo xolasa hammasini ko'rinishi bir xil. Ichida pisolari bir xil hammasi. Matolarimiz hammasi 4 kiladan 3 ming brotdan. Bularimiz alyuminligi narxlari 3 milliondan. Mislilarimiz bor, narxlari 3.5 milliondan. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tuman Qizilo'da joylashgan. Kimga mana shunaqangi drabilkalarimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Asiya nomlarimizni yozib qoldiramiz. Xudo xolasa, dastavkalarimiz hozirgi kunda butun O'zbekiston bo'ylab imkon qadar xabar beryapmiz. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar.